Assalomu alaykum, qadirdon muxlis. Siz bilan yana siz bilgan va kutgan kanal turfa olam. Xabaringiz bo'lsa kerak, Yevropa ittifoqining tashqi ishlar va xavfsizlik siyosati bo'yicha oliy vakili sanalmish Jozef Borrell o'zining hamkasbi Ursula von der Leyen xonim bilan Ukrainaga borib, prezident Zelenskiy aytganday urush qoldirgan asoratlarni u yerda o'z ko'zi bilan ko'rgandi. Keyin esa Jozef Borrell Yevropa ittifoqi deb ataluvchi tashkilotning katta minbaridan turib, 9-aprel kuni o'ta shovshuvli va kutilmagan bayonot bergan. Endi fakt. Kommersant axborot agentligining ma'lumotlariga ko'ra 9-aprel kuni Jozef Borrell Yevropa ittifoqi nomli iqtisodiy tashkilotning hech bir nizomiga to'g'ri kelmaydigani va shuni urg'u berib aytish kerakki, harbiy tashkilotlargagina xos bo'lgan bayonot bilan chiqqan. Jozef Borrellning gaplariga qaraganda bu so'zlarni harf-ma-harf yozib qo'ying. Ukraina urushi qurol bilan jang maydonida boshlandi va u endi faqatgina qurol bilan jang maydonida o'z yakuniga yetish kerak va xuddi shu sabablardan ham Yevropa ittifoqi rasman 10-aprel kunidan boshlab Ukrainaga yana 500 million yevro miqdorida yordam puli beradi va bu 500 million yevro e'tibor bering Ukrainaga zamonaviy qurol sotib olish maqsadlari uchun beriladi. Yevropa ittifoqining tashqi ishlar va xavfsizlik siyosati bo'yicha oliy vakilini bu so'zlaridan so'ng Rossiya tashqi ishlar vazirligi vakili Mariya Zaxarova o'zining Telegram kanalida shunday gaplarni yozgan. Eshitib ko'ramiz. Mana sizga Yevropa ittifoqi degan iqtisodiy tashkilotni qilgan ishi. Bu endi Yevropa ittifoqi emas, balki NATOning iqtisodiy bir bo'limi xolos. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Spirtli ichimliklar ichish va tamaki chekishni tashlash endi GoTox bilan umuman muammosiz. Hindistonda ishlab chiqarilgan GoTox 100% tabiiy mahsulot bo'lib, inson organizmi uchun mutlaqo xavfsizdir. GoTox'ni iste'mol qilganda nikotin va alkogolga bo'lgan xohish yo'qoladi hamda nikotin va alkogoldan zaharlangan jigar, buyrak, yurak, o'pka, nafas qisishi, xansirash va bosh og'rig'idan xalos bo'linadi. Mahsulot sizni qiziqtirsa, kommentariyadagi manzil orqali darhol buyurtma bering. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish bepul. To'lov, eslab qoling, mahsulotni siz qo'lingizga olgandan so'ng amalga oshiriladi.